Mana bugungi videomizda Samarqand shahardan ot anjomlar do'konimizni ko'rsatib o'tamiz. Aziz obunachilar, ko'rib turganlaringizdek, otga kerakli barcha anjomlarni tayyorlab qo'yganmiz. So'ldiriqlardan boshlab egarlar, paylangan egar va qirg'iz egarlarimiz ham bor. Aziz obunachilar, bizni kuzatishda davom eting. Videolarimizni boshladik. Bizning manzil Samarqand shaharida joylashgan. Ekranda yozilgan telefon raqamlari orqali bizga bog'lansangiz bo'ladi. Egarlar narxi 1,5 million so'mdan. Qirg'iz egarimiz narxi 1,5 million so'm. Paylangan egar ko'rib turganlaringizdek narxi 1,5 million so'm. Bizning manzil Samarqand shahrida joylashgan. Mabodo otga to'g'ri kelmasa, bir hafta 10 kun ichida almashtirib berish sharti ham bor. 2 marta paylangan. Ko'rib turganlaringizdek har xil razmerlari bor. 17, 18 razmerlari bor. Juganlar bor otlarga qizil rangda narxi 250 ming so'm. Qora rangda charmdan ishlangan кожаный juganimiz narxi 650 ming so'm. Ko'rib turganingizdek chexollangan egarlarimiz bor. Chexollangan egar narxi 2 million so'm. Qora rangda har xil razmerlari ham bor. Ot chavandozlarning, hozir adashib ketdim. Chavandozlarning oyog'iga защитник etikni ichidan kiyiladi. Ko'rib turganlaringizdek 5 xil rangda bor. Plastmassaviy, plastmassasi bor. Защитник dan tayyorlab qo'yganmiz. Narxi 250 ming so'm. Endi bu tomonda, aziz obunachilarimiz, mana ko'rib turganlaringizdek chavandozlar etigi, chavandozlar etigi narxi 850 ming so'm bo'ladi. Razmerlari 44, 45, 46 razmerlari bor. Telpaklarimiz original telpak narxi 250 ming. Arzonroq telpagimiz narxi 150 ming so'm. Chavandozlar uchun mana paytovalarimiz bor. Ko'rib turganlaringizdek paytovalar narxi 120 ming so'm, kelishtirib beramiz. Otning ko'krak fartuklari laqabini yozib beramiz. Narxi 350 ming so'm bo'ladi. Ko'rib turganlaringizdek yozilmagan variantlari ham bor. Bu tomonda кожаный jugan narxi 650 ming, rangi ko'k rangda charmdan ishlangan. Kumush juganlarimiz, кожаный charmdan ishlangan kumush juganlar narxi 100 dollardan. Kumush juganlarimiz ko'rib turganingizdek qora rangidan boshlab ko'k, yashil va qizil rangi ham bor. Bu tomonda pastronkali kumush juganimiz, pastronka lentadan qilingan, narxi 750 ming so'm, oq rangda va ko'k ranglari ham bor. Kimga mana shunday juganlar kerak bo'lsa, mana arzonroq juganlarimiz narxi 200 ming so'm, eng arzonroq juganlar. Biz hozir videomiz davomida 200 ming so'mdan boshlab mana ko'rib turganlaringizdek 100 dollargacha ko'rsatib o'tdik. Hozir endi bu tomonda ko'rsatadigan anjomimiz ayil pushtonlarimiz. Mana, aziz obunachilar, ko'rib turganlaringizdek mana hozir ayillarni ko'rsatib o'tyapmiz. Ayillarimiz narxi 180 ming so'mdan boshlab 80 ming so'mgacha bor. Hozir videomiz davomida yana ko'rishingiz mumkin. Ikkinchi xonamizga o'tamiz. Otning bo'yniga galastiklar, galastik narxi 150 ming, qalinidan tayyorlangan. Kimda agar kigiz kerak bo'lsa, ko'pchilik bizga murojaat qiladi. Kigiz kerak bo'lsa, kigizlarimiz ham bor. Mana ko'rib turganlaringizdek kigizlar ham bor. Endi hozir mana bu tomonda yana ayil pushtonlarimiz bo'ladi. Boya aytib o'tganimdek 80 ming so'mliklari mana shular bo'ladi, pushtonlar bo'ladi. Tagidagisi bo'lsa, tagidagisi 120 ming so'mlik varianti bor va 180 ming so'mlik variantlari bor mana. Ko'rib turganlaringizdek 180 ming so'mlik va 120 ming so'mlik. Mana bu lapga qo'yilgani 180 ming. Mana bu oq rangdagisi 120 ming so'm. Enli ayillardan. Kimga agar kerak bo'lsa, ko'rib turganlaringizdek оптом ga ham kelishtirib beraveramiz. Bu yerda hozir kamida 300 ta, 400 ta ayillarimiz bor. Ko'pchilik ahamiyat beradigan bo'lsa, 5-6 ta ayilni ko'rsatib, mana оптом ga deganimiz yo'q. Mana ko'rib turganlaringizdek ayillar soni ko'p. Kimga kerak bo'lsa, bemalol beraveramiz. Bu tomonda qamchinlarimiz narxi 150 ming so'm. Otning oyog'iga защитник lar bor. Uzangilarimiz bor. 350 ming so'mdan sotyapmiz. Mana bu tomonda arzonroq uzangilarimiz ham bor. 150 ming, 300 minglik uzangilarimiz. Endi hozir mana bu tomonda yopinchiqlarimiz, mana yopinchiqlar ustiga laqabi yozilgan. Kimga kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasizlar. 1 million so'mga kallasi bilan komplekt mana shu laqabini yozib beramiz. Ikki tarafiga laqabi yoziladi va ko'rib turganlaringizdek otni logotipi qo'yiladi. Yopinchiqlar, donaga sotiladigan yopinchiqlarimiz mana shunday ko'rib turganlaringizdek qizil yopinchig'imiz narxi 400 ming so'm va военный ranglari ham bor. Buni ham narxi 400 ming so'm. Oldi ko'kragi yopiladi, qorni tagida mana ikkita tasmasi bor, lentasi bog'lanadi. Ichidagi astarini ko'rsatib o'tamiz. Mana ichida astarlar ham qo'yilgan. Narxi 400 ming so'm. 400 ming so'mdan boshlab mana ko'rib turganlaringizdek 500 ming so'mlik plashovkali variantlari ham bor. Bu suv o'tkazmaydi. Aziz obunachilar, mana shu do'konimizni ko'rinishi. Kimga kerak bo'lsa, ko'rsatmagan anjomlarimiz bo'lsa, telefon qilib murojaat qilaverasizlar. Mana shunday chilgi jahaldiriqlarimiz bor. Narxi 850 ming so'mdan bo'ladi, aziz obunachilar. Kimga qiziq bo'lsa, kommentariyada o'zingizni fikringizni yozib qoldiring. Ko'rsatmagan anjom bo'lsa, telefon qilsangiz, yasab tayyorlab beramiz. Mana bu otning bo'yniga galastiklarimiz, bular narxi 100 ming so'mdan. Aziz obunachilar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.